bir haftaga olib qo'ygan jentramiz tayyor bo'ldi. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, cho'ziladi video, lekin to'liq obzor qilib beraman. Mashinamizni ko'rishingiz mumkin, yili 21, lekin yonib turibdi. 3 etapli polirovka qilib berganmiz. Oldi Chevrolet emblemalarini almashtirib berganmiz. Bu mashinamizga polni himchiska xizmatlarini qilib berganmiz. Motorlarni ko'rishingiz mumkin. Muammosiz, kompyuterlarga zarar yetkazmagan holatda himchiskalarni qilib berganmiz. Yon tarafga keladigan bo'lsak, oldi lavoy, oldiga qora so'nsachichda urib berganmiz. Glans stoykalarni ham uстановка qilib berganmiz. Orqalariga keladigan bo'lsak, yozuvlari Chevrolet qad nomerlariga letlab qo'yilgan. Bu ham qora bo'lganini hisobiga juda ham yaxshi qilib bergan. Kamerani ko'rishingiz mumkin. Registrator bilan monitorga bitta kamerada ikkita glazovligidan uстановка qilib berganmiz. Ikkita kamera xunik bo'lib turmaydi. Salonida asosiy ishi bo'lgan. Salonga keladigan bo'lsak, mashinamizda polni himchiska salon va pokraskalarni qilib berganmiz. Polni chizilib, juda yomon holatga kelib qolgandi. Polni salon akvaprint bo'lgan, obshivka ko'jalar bo'lgan, 4 ta eshik, patolog, torpeda, polni shum izolyatsiya qilib berganmiz. Konzekda yaxshi chexollar taqilgan, patolog avtotikan bo'lgan, Malibu rul, Malibu bar, salon освещение qilib berganmiz. CC3 monitor originali, sim karta ketadigan, qotmaydigan variantidan uстановка qilib berganmiz. Polik Rich firmasidan bruyni plyonkali laminatsiyalarni ham qilib berdik. Kimda shunaqa kompleksli ishlar qiziq bo'lsa, Samsungga murojaat qilaverasizlar. Hamma ishlarni sifatli garantiyalar bilan qilib beramiz. Hammaga rahmat.